Bo'lib, o'shani orqasidan keldim desa, 5,5 ga beraman. 5,5 ga. 5,5 ga beraman. Davom. Alaykum, obunachilar, qo'zimiz zo'rdan ekan. Urug'liq Abdulaziz Optimga shuni kanaliga obuna bo'lib, laykni bosib, tirsillatib qo'ysalar, bundan da zo'rini chiqaramiz. Soni ko'p. Mashalloh, mana hurmatli obunachilar, bir dona zotga, xudo xolasa. Sizlarga ertab olib kelganman men. Bir donagina o'zim o'tkazdirib olib kelganman. Zot bor. Buni zoti qanaqa endi, oshna? Sori, toza simjun. Aha. Ko'rib oling mana to'shini, Xudo og yoshini. O'zi to'kilib ketadigan variantdan. Xudo xolasa, endi qanaqa yosh oyliklar buni? Hali qo'zi, shishakka Hali chiqqan. qo'zi, Ha, shishakka 10 chiqmagan. Oylik. Bo'yi 80 atrofida. 80. Mana shu Xotirjam. Xudo xolasa, narxi nechi puldan berasiz? 56 kam mashina. 56? Ha. Tushib bersa 56 dan. 56 ga. Agar seni obunachilaringdan ko'rib, siz ash Abdulaziz Optimga kanaliga obuna bo'lib, o'shani orqasidan keldim desa, 5,5 ga beraman. 5,5 ga. 5,5 ga beraman. Davomi bormi yana? Davom bor. 100 ta oshiq. Gap yo'q. Bor, Mana, bor. hurmatli obunachilar, 5,5 million so'mga, xudo xolasa, ekrosiga nomerlarimizni qoldiramiz, aloqa etishlang. O'zini ham, xudo xolasa, доставка lar qayergacha boradi endi? Доставка Toshkentgacha. Toshkentgacha.